Bugun mani bitta fanatim menga komment qoldiribdi. Men bilan birga bir o'ynang deb shart berdilar. Mayli, o'ynaymiz va ularni друзья tashlashini kutyapmiz. 2 soatcha kutdik menimcha, haliyam друзья tashlamadilar va oxiri pastda IDdan keldi. Hozir hali bu yerda ham kelmadi hali, endi keladi. Mana, pastda keldi, друзья sidan olib oldik. Keyin internet sal qotdi, ularni chaqirdik. Комната ochib o'tirganlar. Chaqirdik, chaqirgandan so'ng mana botlarni o'chirib tashlaymiz o'yinga, go. Colt qo'yishini aytib yuboraylik hozir. Coltni gift qayerda edi, bilapas. Ha, tepada edi shekilli. Ha, mana, topdim. Endi Coltni o'zini topib olish kerak deb o'tdi. Ha, mana, topdim. Mana Coltimiz va go. Hozir bularni chochib tashlayman, yorib tashlayman. Ketdi. Wi-Fi'da sal qotishlar bo'lyapti. Menimcha, sal emas, taxi. Hozir yorib tashlaymiz, ping bizani yorib tashlayapti. Va mana, birinchi shotni ham chichib qo'ydi. Endi yoraman boru, ayash yo'q. Yoraman, yoraman. Ha, yordimmi? Shuning uchun men bilan birga bir o'ynash kerak emas. Hozir mana bunga chiqdi. Bo'ldi, mana shu yutyapman. Endi konteynerning orqasida ko'tchani qisib o'tiramiz. Va mana, ko'tchamiz qichib ketdi. Mana, endi men uni quvlab yotibman. Mana, yordim. Endi yoraman. Aytdim-u yoraman deb. Endi yoraman, keyin ham yoraman. Mana, mana, hozir yoraman. Mana, yordim. Mana. Mana, mana. Ay, ay. Aytdimmi yoraman deb, yorib tashlayman. Yana kim birga bir o'ynamoqchi bo'lsa, yozaverasizlar. Короче, qisgan ko'tga balo yo'q, qichigan ko'tga davo yo'q.